Yangi O'zbekistonning navqiron avlodi bugun faqatgina mamlakat kelajagi sifatida emas, balki uning taraqqiyotida harakatlantiruvchi asosiy kuchi sifatida ham namoyon bo'lmoqda. Intellektual salohiyati, vatanparvarligi bilan barchaga namuna bo'lib kelayotgan ushbu avlod chindan ham bugun mamlakatning ishonchli tayanchiga aylandi. Darhaqiqat, bugungi yoshlar dunyoqarashi keng, zamonaviy bilim va texnologiyalarni egallagan, tashabbuskor va jasoratli yigit-qizlardir. Ular global miqyosda fikr yuritadi, qat'iyat bilan harakat qiladi, vatan taqdiri uchun shaxsiy mas'uliyatni chuqur his etadi. Chindan ham bugun milliy qadriyatlarga sodiq, tarixiy ildizlarga hurmat bilan qaraydigan avlod shakllanmoqda. Bugun davlatimiz tomonidan yoshlarning o'z imkoniyatlarini ro'yobga chiqarish, ularning hayotda o'z o'rnini topishlari uchun zarur barcha imkoniyatlar ishga solinyapti. Millionlab investitsiyalar yo'naltirilmoqda. Ushbu sarmoyalar nafaqat moliyaviy, balki institutsional, tashkiliy va g'oyaviy yo'nalishlarni ham qamrab olgan. Eng asosiysi, yaqin o'tmishda faqat orzu bo'lgan sharoitlar bugun real haqiqatga aylanmoqda. Albatta, yurtimizda iste'dod hech qachon yo'qolmaydigan, aksincha e'tibor va rag'bat tufayli yanada rivojlantiriladigan, har qanday tashabbus qo'llab-quvvatlanadigan, cheksiz kuch-g'ayrat, yoshlik shijoati, bunyodkorlik g'oyasiga yo'naltiriladigan muhit shakllantirilmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev yoshlarni mamlakatimizning oltin fondi va 3-renessans bunyodkorlari sifatida ta'riflagani bejiz emas. Bu katta ishonch yurtimiz taraqqiyotining aniq konseptual yo'nalishidir. Chunki aynan yoshlar yangi islohotlarning asosiy ishtirokchisi va davomchisiga aylanmoqda. Bunday o'zgarishlar ko'lamini to'liq his etish uchun 10 yil avvalgi holatni yodga olish kifoya. Yoshlar siyosatida aniq tizim yo'q edi. Shu bois bajarilgan ishlarning samarasi ko'rinmasdi. Faktlarga to'xtalamiz. Bitiruvchilar uchun ish o'rinlari hisobotlarda yaratilayotgani aytilsa-da, amalda buning aksi edi. Kasbga yo'naltirish tizimi juda zaif bo'lib, oliy ta'lim imkoniyatlari cheklangan, qabul kvotalari past, oliygohlar soni ham kam, xalqaro integratsiya deyarli yo'q edi. Tadbirkorlik tashabbuslari avvalo byurokratik to'siqlar bilan to'silgan, bunda boshlang'ich kapital uchun yordam berish mumkinligini hech kim o'ylamasdi. Hududlarda ta'lim, sport va madaniy infratuzilma e'tibordan chetda qolib ketgandi. Yoshlar o'zini namoyon etish, yetakchilik va ijodiy qobiliyatlarini rivojlantirish uchun yetarli imkoniyatga ega emasdi. Ehtiyojmand yoshlar qatlamlarini manzilli qo'llab-quvvatlash ham tilga olinsa-da, amalda bunday tizimning o'zi yo'q edi. Umuman salohiyat ulkan edi-yu, ammo uni ro'yobga chiqarish uchun muhit yo'q edi. 2017-yildan boshlab vaziyat tubdan o'zgara boshladi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan yoshlar siyosatida mutlaqo yangi, kompleks yondashuvga asoslangan, puxta o'ylangan va aniq natijaga yo'naltirilgan davlat modeli yaratildi. Respublika darajasidan tortib mahallagacha tushish imkonini beruvchi yoshlar bilan ishlashning yaxlit vertikal tizimi yaratildi. Yoshlar yetakchilari instituti joylarda tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash va islohotlarni amalga oshirishning samarali mexanizmiga aylandi. Shuningdek, bandlik, ta'lim va ijtimoiy yo'nalishdagi mavjud muammolarni hal etish bo'yicha manzilli yordam ko'rsatishning aniq mexanizmlari joriy etildi. Hududlardagi ehtiyojni aniq belgilash uchun tahliliy baza shakllantirildi. Oliy ta'lim tizimi tubdan isloh qilindi. Yangi universitetlar va xorijiy oliygohlarning filiallari ochildi. Qabul kvotalari ko'paytirildi. Sohaga xalqaro standartlar joriy etilmoqda. IT sohasi rivojlanyapti. Texnoparklar, startap inkubatorlari va raqamli ta'lim markazlari tashkil etilmoqda. Yoshlar tadbirkorligi qo'llab-quvvatlanyapti. Imtiyozli kreditlar, grantlar, ta'lim dasturlari va loyihalarni hayotga tatbiq qilish mexanizmi yo'lga qo'yildi. Sport infratuzilmalarini qurish va modernizatsiya qilish, ommaviy hamda professional sportni rivojlantirishga katta sarmoyalar yo'naltirildi. Ijod, volontyorlik, xalqaro kadrlar almashinuvi va ilmiy tashabbuslar uchun imkoniyatlar kengaytirildi. Bu chora-tadbirlar shunchaki tasodif emas, bu mamlakat kelajagiga qaratilgan strategik sarmoyadir. Xo'sh, bu tashabbuslarning ahamiyati nimada? Gap shundaki, yoshlarning har tomonlama rivojlanishi uchun yo'naltirilgan sarmoyalar mamlakat taraqqiyotiga kuchli surat bag'ishlaydi. Birinchidan, inson kapitalining yangi avlodi shakllanadi. Bilimli, tezkor va zamonaviy. Ikkinchidan, tadbirkorlik faollashadi. Yangi ish o'rinlari yaratiladi. Kichik biznesning iqtisodiyotdagi ulushi keskin oshadi. Uchinchidan, ijtimoiy barqarorlik mustahkamlanadi. Chunki yoshlar o'zining mamlakat hayotida muhim o'rin tutishini his etgan holda kelajakka bo'lgan ishonchi ortadi. To'rtinchidan, mamlakat ilm-fan, texnologiya, sport va madaniyat sohalarida global miqyosda raqobatlasha oladigan avlodga ega bo'ladi. Beshinchidan, dunyoqarashi keng va mamlakat rivoji uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga tayyor yetakchilar avlodi shakllanadi.
Yangi davr ramziga aylangan prezidentimizning yoshlar bilan turli formatlardagi uchrashuvlari alohida ahamiyat kasb etadi. Bu rasmiy muloqot emas, balki ochiq va samimiy suhbatdir. Yoshlar g'oyalar taklif qiladi, muammolarni ko'taradi, tashabbuslar ilgari suradi va ularning ko'pchiligi amalda o'z ifodasini topadi. Har bir shunday uchrashuv o'ziga xos tarixiy voqelikdir. Prezidentimizning yoshlar bilan doimiy uchrashuvlari ham yangi davrning o'ziga xos ramziga aylandi. Bu muloqotlar rasmiylikdan xoli, ochiq va samimiy ruhda o'tadi. Yoshlar o'zlarining g'oya va tashabbuslarini erkin bayon etib, dolzarb muammolarni o'rtaga tashlaydi va ko'plab takliflar amaliyotga tatbiq etiladi. Yoshlar bilan bo'ladigan uchrashuvlar har gal haqiqiy g'oyalar va imkoniyatlar bayramiga aylanadi. Bu tadbirlarda o'zgacha samimiylik, ishonch va ko'tarinki kayfiyat yaqqol seziladi. Yoshlar katta jasorat bilan taklif va tashabbuslarni dadil bayon etadi. Ularning ko'zlarida olovni ko'rish mumkin. Muloqotlarda ulkan loyihalar, hamkorlikning yangi yo'nalishlari paydo bo'ladi. Bugungi avlodni kuzatar ekansiz, mamlakatning tanlagan yo'li nechog'lik to'g'ri ekanligiga yana bir bora amin bo'lasiz. Yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash uchun yo'naltirilgan sarmoyalar allaqachon o'z samarasini bermoqda. Yangi O'zbekistonning yangi avlodi qulay fursat kelishini kutmaydi. Ular bugunning o'zidayoq katta ishtiyoq, kelajakka bo'lgan mustahkam ishonch va chin ma'noda bunyodkorlik ruhida yangi tarixni yaratmoqda. Dunyoda eng katta kompaniyalar zavod yoki neft konlari orqali emas, balki kod, algoritm va innovatsion yechimlar orqali milliardlik qiymat yaratayotgan bir paytda O'zbekiston ham yangi iqtisodiy bosqichga qadam qo'ymoqda. Bu yo'lda davlat tomonidan amalga oshirilayotgan eng muhim tashabbuslardan biri Prezident sovrini uchun tashkil etilgan aynan raqamli texnologiyalar yo'nalishidagi eng yaxshi startap tanlovidir. Aynan $1 million mukofot jamg'armasi esa bu jarayonga davlat qanchalik jiddiy yondashayotganini ko'rsatadi. Bugungi startap bu faqat IT loyiha emas, balki yangi ish o'rinlari, eksportbop mahsulotlar, global bozorga chiqish imkoniyati demakdir. Aynan Prezident sovrini tanlovi esa ana shu imkoniyatlarning bir nuqtada birlashtirgan holda mamlakatda innovatsion iqtisodiyot poydevorini qo'yayotgan bir jarayondir. Davlatimiz rahbari muloqot avvalida tanlov g'oliblari bilan ko'rishdi, samimiy suhbatlashdi. Davlatimiz rahbari tanlov g'oliblari bo'lgan yoshlar bilan ochiq muloqot o'tkazib, ularning innovatsion ishlanmalari, startap loyihalari va kelgusidagi rejalari bilan yaqindan tanishdi. Suhbat davomida yoshlarning bilim va salohiyatini yuqori baholab, ularni qo'llab-quvvatlash davlat siyosatida ustuvor yo'nalish bo'lib qolishini alohida ta'kidladi. Eng muhimi, yosh dasturchilar va ularning jamoalariga ishonch bildirilib, loyihalari milliy iqtisodiyotning yangi drayveri sifatida e'tirof etildi. Mazkur tanlov dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki direksiyasi tomonidan Raqamli texnologiyalar vazirligi ko'magida 2023-yildan boshlab o'tkazib kelinmoqda. Uning umumiy mukofot jamg'armasi $1 million tashkil etadi. Tanlovda sun'iy intellekt, ijtimoiy texnologiyalar, Microsoft va AdTech, moliya texnologiyalari va tadbirkorlik, o'yin dasturlari hamda maxsus yo'nalish, hakaton bo'yicha eng namunali loyihalar tanlab olinadi. Ilk tashkil etilgan tanlovda 4 mingdan ziyod ishtirokchi qatnashgan bo'lsa, 2025-yilga kelib ishtirokchilarning soni 6 mingga yaqinlashdi. Jamoalarning soni esa 444 tadan 862 taga yetdi. Davlatimiz rahbariga tanlov g'oliblari o'zlarining startap loyihalari, ularning afzalliklari va amaliy samarasi xususida so'zlab berdi. Raqamli texnologiyalar yo'nalishida eng yaxshi startap tanlovi. Bu tashabbus oddiy grant dasturi emas, u mamlakatda startap madaniyatini shakllantirish, intellektual kapitalni iqtisodiy resursga aylantirish va global raqamli bozorga chiqish uchun strategik platforma vazifasini bajarmoqda. Ilgari innovatsiya asosan xususiy sektor yoki xorijiy investorlar tashabbusi bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, endilikda davlatning o'zi startaplarning ilk investoriga aylanmoqda. $1 million mukofot jamg'armasi bu nafaqat moliyaviy ko'mak, balki mamlakat innovatsiya maydoni, yoshlar g'oyasi esa strategik resurs. Bu yondashuv klassik iqtisodiyotdan intellektual iqtisodiyotga o'tish belgisidir. Biz kichik startaplar katta daromadlarga, daromadli biznesga aylanishi uchun zarur sharoitlarni yaratib berishga tayyormiz. Buning uchun har bir startapchi bilan muloqot qilish, unga kerakli yordamni ko'rsatish lozim, dedi prezidentimiz. Ta'kidlangandek, har bir istiqbolli g'oya e'tibor va amaliy yordam bilan ta'minlansa, u mamlakat iqtisodiyotiga katta hissa qo'sha oladi. Yoshlarning qiziqishlarini qo'llab-quvvatlash orqali kelajak kasblarga zamin yaratilayotgani, dunyo davlatlari ham yoshlarning startap loyihalariga alohida qiziqish bildirayotgani ta'kidlandi. Prezidentimiz startap loyihalarini qo'llab-quvvatlashga mablag' yanada ko'paytirilishini aytib, yoshlar o'zlarining yangicha qarashlari va g'oyalari bilan yana qaysi soha va yo'nalishlarda izlanishi kerakligi yuzasidan tavsiyalarini berdi. Tanlov yo'nalishlari bugungi dunyo iqtisodiyotining eng tez o'suvchi segmentlari hisoblanadi. Bu sohalarning umumiy xususiyati shundaki, yuqori qo'shilgan qiymat, eksport salohiyati, inson kapitaliga tayanish. Davlatimiz rahbarining g'olib yoshlar bilan bevosita muloqoti, ularga bildirilgan ishonch va yuksak e'tirof yurtimizda innovatsiya va intellektual mehnatga bo'lgan munosabat mutlaqo yangi bosqichga ko'tarilayotganining amaliy ifodasidir.
Prezidentimiz xabaringiz bor, Toshkent viloyati Astrumda ITchilar bilan uchrashgan paytlarida shu startapchi qizimizni tavsiya bergan edi. Mana biz MGO Award'da yutdik. Shunga o'xshagan tanlovlar ko'proq bo'lsa yaxshi bo'lardi degan edi. Shunda davlatimiz rahbari so'ragan edi. Xo'p, qancha pul bo'lsin desa, $1 million mana tanlov qilsak bo'ladimi deganda juda yoshlarimiz xursand bo'lgan edi. Ana shundan keyin mana President Tech Award tanlovi boshlandi. Prezidentimiz tashabbuslaridan keyin mana bu yilgi shu tanlovi g'oliblari mana birinchi o'rinni olganlari mana 5 ta yo'nalishdagi loyihamizni yoshlarimiz o'zini loyihalarini ko'rsatishyapti. Buni orqasidan juda ko'p yoshlar shu tanlovga o'zini g'oyasini topshirish. Mana bu yil 3-yili bo'lsa, har yili ham qatnashayotgan yoshlarning soni ortib boryapti, ham qatnashayotgan jamoalarning soni ortib boryapti. Hozir mana 13 mingdan oshiq yoshlarimiz shu tanlovga qatnashdi. 2 yilda o'zida $2 million masalan shu loyihalarga prezidentimiz tashabbuslariga ko'ra investitsiya kiritilgan bo'lsa, bu loyihalar yana qo'shimcha $11 million o'ziga oldi. Va undan tashqari masalan shu g'oliblarning o'zi bir 500 ga yaqin ishchi o'rin yaratdi. Hali qisqagina vaqt. Endi buni ichidan mana kuni kecha prezidentimiz alohida qaror qabul qilib berdilar. Startup ekotizimini rivojlantirish bo'yicha mana 4 bosqichli g'oyadan to o'sha xalqaro darajaga chiqadigan darajaga ko'maklashadigan startaplar tizimini qilib beryaptilar. Endi bu kabi loyihalarni ko'paytirish, bu kabi harakat mana 13 mingta dedik, bundoq qarasangiz 13 mingta ko'p ko'rinishi mumkin, lekin buni butun respublika darajasida hamma yoshlarimizni bir umummilliy harakatiga aylantirish degan katta g'oyani belgilab berdilar. G'oya startap va kelgusi etat masshtabining darajasiga chiqarishga hozir mana to'liq ekosistema bo'ldi va startupbase.uz saytiga bemalol yoshlarimiz g'oyalarini ro'yxatdan o'tishini taklif qilamiz. Bu uchrashuv nafaqat g'oliblar uchun katta e'tirof, balki minglab yoshlar uchun ilhom manbai bo'ldi. Chunki bugun g'oyasi bor yosh uchun davlat eshiklari ochiq, innovatsiya esa kelajak iqtisodiyotining asosiy resursi sifatida qaralayotgani yana bir bor amalda namoyon bo'ldi. O'z innovatsion yechimlarini taqdim etish sharafiga muyassar bo'lgan yoshlar davlatimiz rahbariga yuksak e'tibor, doimiy qo'llab-quvvatlash, bildirilgan ishonch va kuchli rag'bat uchun samimiy minnatdorlik bildirdi. Startup loyihasi qay darajada bir xalqimiz og'irini yengil qiladi? Biz yaratgan Karmon AI ilovasi insonlarning o'z moliyasini boshqarishga yordam beradi. Bizning ilovadan foydalanish juda ham oson va oddiy. Shunchaki ovozli xabar orqali ilovaga o'z xarajatlaringizni va qarzlaringizni kiritib borasiz. Bizning sun'iy intellekt esa har bir xarajatni tahlil qiladi va toifalaydi. Ularga moliyaviy tavsiyalar berib boradi. Agarda ko'p xarajat qilib borsa, ularga to'g'ri pulni boshqarishni va byudjet qilishni va keyinchalik investitsiya qilishni o'rgatib boradi. Yakuniga yetgan loyihami yoki takomillashadimi bu loyiha? Bu loyiha yanada takomillashadi albatta. Hozirgi kunda biz yana ilovaga oilaviy byudjetni boshqarish imkoniyatini ishlab chiqamiz. Bu ota-onalarga o'z farzandlarining pullarini, xarajatlarini ko'rib borishga imkoniyat beradi va undan tashqari ilova yoshlarni moliyaviy sodqonligini oshirib boradi. Loyihamiz asosan ayollarning reproduktiv salomatligiga bag'ishlangan. Ya'ni biz ayollarni har xil salomatligiga oid oddiy, ammo muhim bo'lgan savollarga oson yechim topishlariga harakat qilyapmiz. Qay darajada bugungi kunda zarurati bu loyiha? Loyihamizdan bugungi kunda 20 mingdan ortiq ayollar foydalanishyapti va buni 70% hududlarda yashaydi. Biz ayollarga oddiy lekin kerakli bo'lgan tibbiy ma'lumotlarni berib boramiz. Bundan tashqari loyihamizda maxsus sog'liq trekker bor. Bu trekker ayollarning salomatligidagi o'zgarishlarni kuzatib boradi va natijada muammoni erta aniqlash va shifokorga o'z vaqtida murojaat qilishga yordam beradi. Loyihamizga nafaqat ayol qizlar tomonidan, balki shifokorlarimiz, ya'ni ginekologlarimiz tomonidan ham qiziqish ortib boryapti, chunki ular ham shu loyihamizni qo'llab-quvvatlashyapti. Nega deganda, ayollarning qanchalik tibbiy savodxonligi oshgani sari ularni davolash ham osonlashadi degan gaplarni ham aytishyapti. Loyihangizni navbatdagi bosqichda bu qay darajada bir takomillashadi? Biz kelgusi bosqichlarda poliklinikalarda yoki boshqa davlatimizdagi tibbiy muassasalarda loyihamizni targ'ibotini kuchaytirmoqchimiz. Ya'ni har bir ayol qiz o'zini sog'ligiga e'tiborli bo'lishini tarafdorimiz. Ayni paytda tadbirkorlar, o'zini band qilganlar yoki kitobdagi tadbirkorlar kredit olish uchun bank mikromoliya tashkilotlariga murojaat qilishadi. Lekin ularda norasmiy daromad manbalari bor. Endi an'anaviy skoring tizimlari bu narsalarni hisobga olishga qiynaladi. Shuning uchun biz sun'iy intellekt asosida kredit skoring tizimini yaratdik. Ya'ni juda ham katta ma'lumotlarga asosan tarixiy ma'lumotlarni oladi, tashqi omil ma'lumotlarini olgan holda shu aynan tadbirkorni to'lash qobiliyatini hisoblab beradi. Albatta bu 100% aniq emas, lekin bizning hamma modellarimiz, sun'iy intellekt modellarimiz kamida 85-87% aniqlik bilan javobni beryapti. Romchi startap asoschisiman. Romchi bu eshik rom ustalari uchun ishlab chiqilgan mobil ilova. Ular 3 soatda hisoblaydigan eshik rom buyurtmalarini Romchi orqali 5 daqiqada hisoblab olishadi. 100% aniqlikda. Hozir bizning rohamiz O'zbekiston, Qozog'iston,
Tojikiston, Qirg'iziston va Turkiya davlatlarida 20 mingdan oshiq faol foydalanuvchiga ega. Yoshlar ta'kidlagandek, bunday uchrashuvlar haqiqiy bayramga aylandi. Ularning yutuqlari yoshlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish mexanizmlarini izchil takomillashtirilishi natijasidir. Bugun Ko'ksaroy qarorgohida anjuman formati o'zgacha va uning mehmonlari ham. E'tibor markazida esa yoshlar. Oddiy yoshlar emas, faol, dadil va aniq natijani ko'zlaydigan yoshlar. Prezident ham aynan shunday yigit-qizlarni yangi O'zbekiston kelajagini barpo etadigan kuch sifatida ko'radi. Dilnoz, so'nggi yillarda mamlakatda startaplar 10 baravar oshgan va ular atrofida 300 million dollardan ko'proq investitsiyalar jalb bo'lgan. Bugun ana shunaqa raqamlar gapiriladigan kun. Biz endi faxr bilan ayta olamiz. Qachonlardir hayotimizda orzu bo'lgan tashabbuslar allaqachon iqtisodiyotni harakatga keltiryapti. O'zi startap nima desak, sadoqat deb bilasizmi? Mana Google va Apple ham qachonlardir kichkina g'oya bo'lgan va bugun u milliardlab odamlar foydalanayotgan va milliard dollarlab daromad olib kelayotgan platformaga aylangan. Biz ishonamiz, mana shu maydonda ham bugun shu kabi tashabbuslar bor va ular allaqachon amaliyotga joriy qilishga tayyor. Davlat rahbari huzurida eshitiladi bugun ular. Hozir tayyorgarlik jarayonlari ketyapti. Bugun ularda to'g'ridan-to'g'ri davlat rahbari bilan muloqot qilish imkoniyati bor va ajab emas, ulardan ham biz o'zimiz ham guvohi bo'lamiz. Katta g'oyalar chiqsa, mana shu yerdan boshlansa. Tayyorgarlikning so'nggi jarayonlari, biz hozir ularni qanday g'oyalar bilan kelganini bilib olamiz. Uchrashuv avvalida ijodiy jamoamiz ayrim ishtirokchilar bilan suhbatlashib, ularning kayfiyati va bugungi uchrashuvdan nimalar kutayotgani bilan qiziqdi. Aytsam, bu uchrashuvga yoshlar 3 oyga yaqin tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Respublikamiz bo'ylab yoshlar hamma hududlardan, tuman shaharlardan jam bo'lishgan. Ularning qatorida tadbirkorlar ham bor, startapchi yoshlar bor, fermer, dehqon yoshlarimiz bor, talabalar, o'quvchilar, umuman volontyorlar, yoshlarning turli qatlamlari ishtirok etyaptilar. Hamma sohada katta takliflar, tashabbuslar bo'lishi kutilmoqda. Ishonchim komilki, bu uchrashuv tarixiy bo'ladi. Bugun mana bu yerda yig'ilgan juda ko'p yoshlar haqiqatda harakat qilayotgan, o'zi natijalari bor, real qaysidir sohalarda, kimdir harbiy sohada, kimdir hunarmandchilik sohasida juda ham ajoyib networking bo'lyapti. Bugungi uchrashuv bu shu prezidentimizning bizga bo'lgan, yoshlarga bo'lgan e'tiborlari. Biz mana yosh tadbirkor sifatida ishtirok etmoqmiz. Aynan shu tadbirkorligi imkoniyatlar paydo bo'layotganini anglatadi. Zo'r kayfiyatlar bilan keldik. Davlat rahbari uchun an'ana bo'ldi. Biz yoshlar juda baxtlimiz bunaqa an'ana borligidan. Har yili yoshlar bilan uchrashib va har safar uchrashganlarida yoshlar uchun yangidan yangi imkoniyatlar bilan, yangi tashabbuslar bilan keladilar va biz yoshlar albatta bu bilan juda faxrlanamiz. Chunki O'zbekistonda yoshlar siyosati hozirgi paytda mana shu eng ustuvor yo'nalishlardan biri. Va bugungi uchrashuvda ham kutamiz, eshitamiz davlatimiz rahbari tomonidan beriladigan takliflarni, fikrlarni va shu bilan birgalikda yoshlar uchun ham bu ochiq muloqot maydoni, ular ham o'zlarining fikrlarini bildirish, takliflarini aytish va shu bilan birgalikda o'zlarining faoliyatlari bilan bo'lish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Men ham aynan davlatimiz rahbari tomonidan aynan yosh tadbirkorlarga juda ham katta imkoniyatlar beriladi deb o'ylayapman. Bugun sababi yildan yilga yosh tadbirkorlarimizga davlatimiz tomonidan juda katta imkoniyatlar berilyapti va bugun ham shuni davomi sifatida tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash uchun juda ham katta maydonlar, katta eshiklar ochiladi degan umiddaman. Bugun ushbu zalda yosh mutaxassislar, talabalar, startapchilar va ijtimoiy loyiha ijodkorlari ham jam bo'lishgan. Ularning barchasini katta maqsadlar, O'zbekistonning ertangi taraqqiyoti bilan bog'liq orzular birlashtiradi. Taassurotlar endi juda bir ajoyib. Davlat idoralari rahbarlariga esa savolimiz biroz boshqacha. Xo'sh, 2025-yilda yoshlar siyosatidagi eng muhim voqea qaysi bo'ldi? Bunda javoblar turlicha, lekin fikrlarda yakdillik yangraydi. Ta'lim, madaniyat va bizneslar uchun yangi imkoniyatlar, kelajak uchun eng muhim yo'nalishlar. Chunki ma'naviy va intellektual jihatdan rivojlanmagan mamlakat kelajagini tasavvur qilish mushkul. El-yurtimiz jamg'armasi 2025-yil natijasida biz asosan yoshlarimizni kontingenti aynan aniq fanlar, raqamli texnologiyalar va STEM yo'nalishlarida tahsil olishmoqda. 25-yil ikki tanlov natijasida 70% stipendiyantlarimiz hozirgi top 100 talik universitetda tahsil olishmoqda. Umuman olganda eng asosiy yo'nalishimiz hozir davlat rahbari bizga belgilab bergan ustuvor demak yo'nalishlar sifatida bizda aynan STEM sohalari bunga tegishli bo'lgan. Biz alohida bunga mos va sun'iy intellektni rivojlantirish nuqtai nazaridan turli sohalarni qamrab olib,
fizika, matematika va albatta injenering turlari va hozirgi kunda quvonarlisiki, bolalarimiz hattoki aerokosmos, aeroinjenering sohalarini egallab borishyapti. Hozirgi kunda bolalarimiz yangi sputniklarni demak yaratish, dronlarni yaratish, shu sohalarni rivojlantirishga hissalarini qo'shib borishyapti. Bugungi kunda O'zbekiston yoshlari ko'p bo'lgan mamlakat. Shu nuqtai nazardan ham, ya'ni O'zbekistonni kelajak taraqqiyotiga ham umid juda yuqori ekanligi ham aynan shu bilan bog'liq. Bizni yoshlar dunyodagi eng salohiyatli yoshlar qatorida tura oladi bemalol. Uni bugun biz ko'ryapmiz hamma sohada. Qaysi yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar bugun yoshlar bilan bog'liq. Ayniqsa menimcha ko'proq baribir raqamli texnologiyalar, sun'iy intellekt bilan ko'proq bog'liq mavzular ko'tarilsa kerak. Lekin nima bo'lganda ham bir narsaga ishonamanki, bugungi yig'ilishdan keyin yoshlarimiz uchun yana bir karra imkoniyat eshiklari ochiladi. 60% ga yaqin aholimiz bu yoshlar va yangi tadbirkorlikni qilayotgan, boshlayotganlarimiz bu yoshlarimiz. Bu loyihalarni hozir mana o'tgan yilda 750 taga yetdi startaplar. Bu g'oya emas. Bu MVPlar loyihasini уже ishga tushirganlar. G'oyalarni respublika miqyosida millionga yaqin desa ham bo'lib va bugungi yig'ilishimizda biz kutamizki, yoshlarimiz startup ekotizimi bo'yicha va IT raqamli texnologiyalar bo'yicha ham yangi tashabbuslar bo'ladi va yoshlarimiz uchun bu yangi imkoniyatlar yaratiladi. Yoshlar siyosatining keyingi yo'nalishini aniqlab beradigan muhim tadbirga tayyorgarlik nihoyasiga yetdi. Eng mas'uliyatli va hayajonli lahza. Ta'kidlanganidek, yoshlar hayotidagi yana bir unutilmas kun. Ko'ksaroy qarorgohida Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning yoshlar bilan navbatdagi muloqoti bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston, viloyatlar va Toshkent shahridagi studiyalardan uchrashuvda 60 mingdan ziyod yoshlar vakillari ishtirok etdi. Yoshlar bilan yana bir tarixiy uchrashuv davomida Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ishlarni sifat jihatidan mutlaqo yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan qator muhim va misli ko'rilmagan tashabbuslarni ilgari surdi. Davlatimiz rahbari yig'ilganlarni samimiy qutladi. Yurtimizdagi 22 milliondan ziyod yoshlarimiz timsolida biz juda katta iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy kuchni ko'ramiz. Vazirlar, hokimlar, rektorlar, texnikum direktorlari, yoshlarga mas'ul xavfsizlik xizmati va agentlik rahbarlari 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 9 million 487 ming nafar yoshlarimiz ta'limi, tarbiyasi, ma'naviyati va bandligi bo'yicha o'ziga to'liq javobgarlik olishi vaqti keldi. Maktabgacha va maktab ta'limi mas'ullari nima qilishlari kerak? Bular qolgan 12,5 million farzandlarimizga bilimli, dunyoqarashi keng, vatanparvar va yurtiga sadoqatli qilib ta'lim, tarbiya berish mas'uliyatini olishi kerak. Ularga barcha sharoitlarni yaratib berdik. Mana shunday keng imkoniyatlar natijasida so'nggi yillarda yoshlarimiz jahon fan olimpiadalarida 66 ta oltin, 147 ta kumush, 221 ta bronza medalni qo'lga kiritgan. Bu 2017-yilgacha davrga nisbatan 5 karra ko'pdir. Garvard, Yale, Princeton, Kolumbiya, Cornell kabi dunyoning eng nufuzli oliygohlarida tahsil olayotgan yoshlarimiz 500 nafardan oshdi. Top 100 talikda o'qiyotgan o'g'il qizlarimiz 3,5 ming nafardan oshdi. Yangilikka intiluvchan yoshlarimiz yaratgan 63 ta startup loyihasi AQSh, Janubiy Koreya, Buyuk Britaniya va Birlashgan Arab Amirliklari kabi davlatlar bozoriga kirib bordi. Yosh sportchilarimiz xalqaro arenalarda 720 ta oltin, 671 ta kumush, 854 ta bronza medali sohibi bo'ldi. Yaqinda 12 yoshli qizimiz Sarvinoz Bekmuradova FIDE jahon shaxmat ustasi unvoniga sazovor bo'lib, dunyo rekordini yangiladi. Qayd etilganidek, fan, ta'lim, sport, madaniyat va innovatsiya sohalarida yoshlarimiz erishgan yutuqlar O'zbekistonni jahon hamjamiyatiga zamonaviy va raqobatbardosh davlat sifatida namoyon etmoqda. Qo'lga kiritilayotgan g'alabalar mamlakatimizning intellektual va ijodiy salohiyati yuksalayotganidan dalolat. Davlat rahbari mazkur natijalar yurtimizning xalqaro maydondagi nufuzi va obro'-e'tiborini yanada mustahkamlayotganiga alohida e'tibor qaratdi. O'zbekiston
yoshlar taraqqiyoti global indeksida eng tez sur'atlarda rivojlanayotgan davlat deb e'lon qilingani bizga albatta g'urur bag'ishlaydi. Bu yil Toshkent shahrida Jahon yoshlarining tinchlik sari harakati bosh qarorgohi tashkil etiladi. Samarqand shahrida yoshlar parlamenti a'zolarining 12-chi global konferensiyasi, Take Off xalqaro startup sammiti va 46-chi butun jahon shaxmat olimpiadasiga mezbonlik qilamiz. Endi viloyat va tuman hokimlari, oliygoh rektorlari, texnikum va maktab direktorlari, yoshlarga mas'ul rahbarlar o'ziga bir adolatli savol bersin. Ushbu yutuqlarga erishgan yoshlarni qaysi biri sizni hududingiz yoki siz ta'lim bergan tashkilotdan chiqdi? Albatta, yangi metodika va innovatsiya olib kirib, ta'lim sifatini oshirish va bolalarning kasbini ustasi qilish haqida izlanayotgan rahbarni faoliyatida o'zgarish albatta bo'ladi. Ishiga yangicha muhit kiradi. Afsuski ayrim rahbarlar hali bunaqa yondashuv bilan ishlamayapti. O'zi bilganicha eskicha fikr bilan yuribdi. Ko'ryapsizlarmi, dunyoda kun sayin, soat sayin yoshlar ongini egallash bo'yicha qanday yangi tahdidlar yuzaga kelyapti. Bu muammo bizni chetlab o'tadi deb kim kafolat beradi? Bugundan boshlab yoshlarga mas'ul barcha darajadagi rahbarlar yangi ish tizimiga o'tishi zarur. Mamlakatimizda har haftaning payshanba kuni vazirlik, idora va hokimliklarda yoshlar kuni bo'ladi. Shu kuni ular boshqa ishlarni reja qilmaydi. Mahalla, maktab va texnikumlarga borib, yoshlarning eshitadi va muammolarini hal qiladi. Viloyat, tuman, shahar hokimlari, yoshlar bo'yicha hokim o'rinbosarlari, banklar va yoshlar yetakchilarini yoniga olib, bunday tahdidlarga qarshi ishlash bo'yicha bir oy oldindan reja qiladi va administratsiyaga topshiradi. Hokimlar o'zi joyini ko'rsatib, master reja tayyorlaydi. Yoshlarbob savdo servis loyihalarini qiladi va yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha namuna yaratadi. Yoshlarning ta'lim olishi, sport bilan shug'ullanishi, kasb va til o'rganib ishga kirishi yoki tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun nima sharoit kerak bo'lsa qilib beradi. Har 10 kunda startapchilar bilan uchrashib, alohida mablag' va grantlar ajratadi. Eng yaxshi tomorqachi, fermer, sanoatchi, startapchi, ijodkor, ma'naviyat va boshqa sohalardagi yoshlar uchun qiziqarli mavzularda tanlov va yarmarkalar o'tkazadi. Ushbu rahbarlar yangi tizimda ishlash bo'yicha mas'uliyatni zimmasiga olib, yoshlarni ta'lim tarbiyasi va bandligiga to'liq javobgar bo'ladi. Samimiy muloqot davomida prezidentimiz tomonidan qator muhim yangilik va tashabbuslar ilgari surildi. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, ushbu tashabbuslarni ishlab chiqish jarayonida yoshlarimizning taklif va istaklari ham o'rganilib, inobatga olingan. Bandlikni ta'minlash, ularning qobiliyati va qiziqishlariga mos ish o'rinlarini yaratish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Qayd etilganidek, bugungi kunda har bir yigit-qiz o'z salohiyatini to'liq namoyon etishi, munosib daromad topishi va hayotda o'z o'rnini egallashi uchun imkoniyatlarni yanada kengaytirish zarur. Muloqotda ilgari surilgan bu kabi tashabbuslar va yangiliklar mazkur tadbirni nafaqat yoshlarimiz, balki butun mamlakatimiz uchun chin ma'noda bayramga aylantirib yubordi. Qayd etilganidek, har yili 600 ming yoshlar mehnat bozoriga kirib kelmoqda. 2030-yilga borib ular 1 millionga yetadi. Yoshlarga o'ziga xos ish topishi uchun sharoit yaratish eng muhim masala ekani qayd etildi. Yoshlar o'rtasida so'rovnoma o'tkazilib, ularning 3 dan 1 tadbirkor bo'lish istagini bildirgan. O'tgan yili yoshlar bandligini ta'minlash uchun banklar va yoshlar ishlari agentligiga 400 million dollar berilgan edi. Xususan, yoshlar biznesi kelajakka qadam dasturlari hisobidan 15 ming nafar yoshlar o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ydi. 50 ming odamni ish bilan ta'minladi. Ta'kidlanganidek, bunday tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash va zamonaviy mehnat bozori talablariga mos dasturlarni amalga oshirish muhim vazifa bo'lib qolishi zarur va prezidentimiz yoshlar tadbirkorligi uchun qo'shimcha 200 million dollar ajratilishini e'lon qildi. Bunday yondashuv yoshlarning ertangi kunga bo'lgan ishonchini mustahkamlab, mamlakat taraqqiyotida ularning faol ishtirokini ta'minlashga xizmat qilishi qayd etildi. Bugun ham yoshlar tadbirkorligi uchun Aloqa bank va Milliy bankka qo'shimcha yana 200 million dollar ajratamiz. Bu ikki bank yoshlar bilan ishlash bo'yicha asosiy mas'ul bo'ladi.
Ishmetov hokimlar qolgan barcha banklarning jalb qilib, ularni 30% xodimi faqat yoshlar bilan loyiha qilib bandligini ta'minlashga safarbar bo'ladi. Masalan, Agrobank yangi venture kompaniya ochib, unga dastlabki bosqichda 100 milliard so'm ajratdi. Bu mablag'lar aqlli issiqxona, aqlli fermer xo'jaligi, kasalliklarni erta aniqlash, innovatsion texnikalarni ishlab chiqarish kabi yo'nalishlardagi startaplarga beriladi. Shu bois banklarning joylardagi rahbarlari, tuman hokimlari, agentlik, oliygoh va texnikumlar bilan bir hafta muddatda malakali mutaxassislar, g'oyasi bor yoshlarni shu yo'nalishga alohida ajratilgan mablag'lardan samarali foydalanish bo'yicha yangi tizim qiladi. Davletov, Sirojov, Ishmetov birinchi chorak yakuni bo'yicha har bir tuman, oliygoh va bank qanday ish tashkil qilgani haqida axborot kiritadi. Endi har chorak yakuni bo'yicha har bir bankka, har bir rektorga, tuman hokimiga kim qanday ishlayapti baho beramiz. Irisbekova o'zini o'zi band qilgan yoshlar uchun kreditni 100 milliondan 300 million so'mgacha oshirish, yosh tadbirkorlar loyihalari uchun 10 milliard so'mgacha kredit ajratish, hozir 5 milliard. Innovatsion startaplar loyihalariga 100 ming dollargacha investitsiya kiritishga ruxsat beramiz. Servis va umumiy ovqatlanish sohasida 1 mingdan ziyod ish o'rni yaratgan mahalliy brendlardan franshiza olib, filial ochishga qiziqayotgan yoshlarimiz juda ko'p. Ularga ozgina turtki berilsa bo'ldi, qolganini o'zi eplab ketadi. Shuning uchun Irisbekovaga brend korxonalari bilan ishlab 2 haftada bunday yoshlar uchun qulay moliyalashtirish paketini yangidan joriy qiladi. Mirsoatovga 1 apreldan kelajak tadbirkori dasturini ishga tushirib, yosh tadbirkorlarga 7 yil muddatgacha 15% kredit ajratishni boshlasin. Prezidentimiz berilayotgan imkoniyatlardan kelib chiqib, oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi bilan birgalikda mening birinchi kasbim dasturini yo'lga qo'yishni topshirdi. Unga muvofiq stajirovka dasturi asosida oliygoh bitiruvchilari o'rtasida tanlov o'tkazilib, ularga oyiga 2 million so'mgacha stipendiya to'lab beriladi. Daromad topib biznesni boshlamoqchi bo'lgan yoshlar uchun yana qator imtiyozlar belgilandi. Ochiq aytish kerak, tadbirkorlikni endi boshlayotgan yoshlarning 30% biznes ko'nikmasi yetishmasligi uchun qiyinchilikka uchrayapti. Ishmetov banklar bilan bunday yoshlar uchun mutaxassislarni ajratib, og'irini yengil qiladigan alohida yondashuvli yangi tizim qilsa bo'ladi-ku. Ana shunday tadbirkorlarimiz o'ziga mos sharoitda ishlab, faoliyati kengayadi, daromadi ko'payadi, muhimi ertaga sinib qolmaydi. Shu bois har bir hududda tadbirkorlikka o'qitish, g'oyani biznesga aylantirish, buxgalteriya, bank, marketing, ichki va tashqi bozorlarga chiqish bilan bog'liq kompleks xizmatlarni ko'rsatadigan yoshlar biznes inkubatorlarini ishga tushiriladi. Viloyat hokimlari yoshlar uchun qulay joylarni belgilab, Irisbekova, boshqa banklar va Sadullayev bu yil Qoraqalpog'istonda, Jizzax, Namangan, Surxondaryo, Xorazm va Toshkent shahrida, keyingi yillarda qolgan hududlarda bunday markazlarni tashkil qilishga mas'ul va javobgar bo'ladi. Garvard, London iqtisodiyot maktabi kabi nufuzli oliygohlar ilg'or tajribalari asosida yoshlarni tadbirkorlikka o'qitishda biz bilan hamkorlik qilishga tayyorligini aytyapti. Sadullayev 1-maydan ushbu xorijiy oliygohlar bilan kamida 20 ming yoshlarni biznesga o'rgatayotgan yangi avlod tadbirkorlari dasturini boshlasin. Dasturni muvaffaqiyatli tugatgan eng yaxshi 1000 nafar yoshni loyihasiga 3 yil muddatga 200 million so'mgacha 7% suda bersin. Har yili yosh tadbirkorlar tanlovini o'tkazib, eng yaxshi 100 ta loyihani brendga aylantirish uchun yoshlar venture jamg'armasidan 1 milliard so'mgacha mablag' ajratsin. Irisbekova, Mirsoatov va boshqa banklar bir oyda bittadan konsalting kompaniya tashkil qilib, bu yil 50 ming yosh tadbirkorga biznes reja tayyorlashiga ko'maklashib, ularning xarajatlarini qoplab bersin. Yirik savdo tarmoqlari vakillari va malakali mutaxassislarni jalb qilib, kamida 20 ming yoshlarni tadbirkorlikka o'qitsin. Shu bilan birga 1-martdan yangi ish boshlagan yosh tadbirkorlarga infratuzilmaga ulanish bilan bog'liq davlat xizmatlari xarajatlarini yoshlar tadbirkorligi jamg'armasidan qoplab beriladi.
Ijtimoiy himoya milliy agentligi va yoshlar ishlari agentligi Fikringni ber Voice Up inklyuziv oromgohini tashkil qilib, yoshlar tashabbusi asosida 10 dan ziyod loyihalarni amalga oshirdi. Endilikda ushbu loyihani har bir hududga o'tkazib, 1000 nafar yoshlarni qamrab olish, eng yaxshi loyihalarni taklif qilgan yoshlar ishtirokida Samarqand shahrida xalqaro inklyuziv yoshlar oromgohini tashkil qilish topshirildi. O'sish va rivojlanish Upshift startup loyihasi kengaytirilib, bu yil media dizayn, hunarmandchilik, ishlab chiqarish va innovatsiya yo'nalishlarida ham tanlov o'tkaziladi. Yoshlarning eng yaxshi 40 ta startup loyihasini moliyalashtirish uchun 2 milliard so'm ajratiladi. O'tgan yilda kasbiy ta'lim agentligi tashkil qilinib, har bir hududda hokimlar boshchiligida kasbiy ta'lim kengashlari ish boshladi. Agentlik va hokimlarga qaysi texnikumda kasbga o'qitish dasturini qayta ko'rib chiqib, ish beruvchilarning talabiga moslash, qaysi biriga kasb, hunar va dual ta'lim bo'yicha eng yaxshi tajribalarni olib kelish kerakligi va texnikumlarning moddiy texnik bazasini yaxshilash bo'yicha masalalarni tezkor hal qilib borish topshirildi. Hokimlar texnikum binosi va yerlari boshqa maqsadlarga berilmasligi, direktorlar esa faoliyatiga tegishli bo'lmagan yig'ilishga chaqirilmasligi haqida ogohlantirildi. Har yili kamida 100 tadan texnikumni to'liq ta'mirlab, texnologik va talab yuqori bo'lgan kasblarga mos holda jihozlash maqsad qilib olindi. Tadbirda dual ta'lim qamrovini yanada kengaytirish muhimligi ta'kidlandi. Har oyda texnikumlarda kasbiy rivojlanish kuni va mehnat yarmarkalari tashkil qilinadi. Texnikumlarga ham oliygohlar kabi spin-off ochishga ruxsat beriladi. Bunda o'quvchilarning startup loyihalariga 1 milliard so'mgacha ajratiladi. Joriy yildan xuddi oliygoh talabalari kabi texnikum o'quvchilari uchun ham ishla va sayohat qil Work and Travel dasturi asosida 6 oy davomida xorijda ishlab, qo'shimcha daromad topish imkoniyati yaratiladi. Bunda dasturda ishtirok etuvchi texnikum o'quvchilariga yo'lkira xarajatlari uchun sud ajratiladi. Xorijiy til sertifikatini olgan yoshlarga imtihon va o'qish xarajatini qoplash yo'lga qo'yilgani katta samara berdi. Sertifikatga ega yoshlar 600 mingdan oshdi. Eng muhimi, xorijiy tillarni mukammal biladigan 72 mingta instruktor paydo bo'ldi. Yaratilgan sharoitlar hisobiga xususiy o'quv markazlarining soni 3 karra ko'payib, 38 mingdan oshdi. Mazkur yo'nalishdagi yosh tadbirkorlar o'quv markazlari uyushmasini tashkil qilish tashabbusi bilan chiqqan. Prezidentimiz buni qo'llab-quvvatladi. Endilikda uyushmaga a'zo bo'lgan xususiy o'quv markazlariga binosini ijaraga bergan tadbirkorlar ijaradan olinadigan daromad va foyda solig'ini to'lashdan ozod etiladi. Bunday markazlarning o'qituvchilarini Yoshlar ishlari agentligi hisobidan AQSh, Buyuk Britaniya, Singapur, Yaponiya kabi ilg'or ta'lim markazlariga stajirovkaga yuborish yo'lga qo'yiladi. Ta'kidlash joiz, tadbirda bildirilgan shu kabi hayotiy tashabbus va takliflar ushbu muloqotni nafaqat yoshlar, balki butun mamlakat hayotidagi unutilmas bayram tadbiriga aylantirdi. Shuningdek, ko'mak dasturi doirasida 130 million so'mgacha foizsiz suvda ajratish yo'lga qo'yilgani uchun olis va chekka hududlarda 6 oy ichida xorijiy til o'rgatadigan 120 dan ziyod o'quv markazi ish boshladi. Bunday o'quv markazlarini tashkil qilib, tajriba orttirgan yosh tadbirkorlar atrofida axborot texnologiyalari va zamonaviy kasb markazi, kutubxona, sport to'garaklarini ochish taklifini bermoqda. Ko'mak loyihasi doirasida o'z biznesini boshlab, yaxshi natija ko'rsatayotgan yoshlar faoliyatini kengaytirish uchun 300 million so'm gacha foizsiz suvda ajratish yo'lga qo'yiladi. Endi olis hududlardagi o'quv markazlari ijtimoiy soliqni 1% miqdorida to'laydi. Ulardagi o'qituvchilar uchun daromad solig'i 7,5% bo'ladi. Yoshlar ishlari agentligiga xususiy o'quv markazlari bilan hamkorlikda yiliga 20 ming yoshni kelajak kasblariga o'qitish dasturini ishga tushirish, har bir tumanda 500 million so'mgacha suvda ajratib, texnikum va o'quv markazlarida kasb-hunar laboratoriyasini tashkil qilish topshirildi. Qo'qon universiteti zamonaviy asbob-uskunalar, texnika va laboratoriyaga ega 400 o'rinli o'quv markazini ishga tushirdi. Universitet ehtiyojmand oilalar farzandlarini o'quv markazida dasturlash, sun'iy intellekt, robototexnika bo'yicha 6 oylik o'quv kurslarida bepul o'qitmoqchi. Birgina shu orqali yiliga 5 mingdan ziyod uyushmagan yoshlarning zamonaviy bilimlarini egallashi uchun sharoit yaratiladi. Yoki Toshkent Agrar universiteti mexanizatsiya va agromuhandislik yo'nalishidagi talabalarni dual ta'lim asosida bevosita Chirchiqdagi agrotech klasterida o'qitmoqchi. Ular bir vaqtning o'zida ishlab maosh oladi. Shuningdek, universitetda har bir 5 nafar talabadan iborat kelajak fermerlar eksperimental jamoalari tashkil etiladi. Ushbu jamoalar o'quv yili davomida 10 sotix yerni o'zlashtirib, o'zlari ekin ekadi. Ular yerning unumdorligini oshirish, serhosil va yuqori daromad olish ko'rsatkichlaridan kelib chiqib, kursdan kursga o'tadi. Qolgan barcha oliygohlar ushbu ijobiy tajribalardan namuna olishi zarurligi qayd etildi. Endi joylarda mana shunday maskanlarni tashkil qilib, ehtiyojmand oilalardagi yoshlarni bepul o'qitishni yo'lga qo'ygan o'quv markazlari
imtiyozlari yer va mol mulk solig'idan ozod qilinadi. Kommunal xarajatlarning yarmi byudjetdan qoplab beriladi. O'qituvchilarga to'langan daromad solig'i va ijtimoiy soliq cashback sifatida qaytariladi. Bugun dunyo aholisining 10% dan ortig'i volontyorlik bilan shug'ullanmoqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda volontyorlik faoliyatining huquqiy asosi yaratilgani, volontyorlar maktabi, oliygohlarda markazlar tashkil qilinganining hisobiga bizda ham bunday yoshlar 5 karra ko'paydi. Ekologiya, tibbiy xizmat, ta'lim, favqulodda vaziyatlarda ko'maklashish yo'nalishidagi volontyorlarning soni 100 mingdan oshdi. Mana shunday tashabbuskor yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida vazirlik va idoralar rahbarlari faol ko'ngilli yoshlardan iborat volontyorlik harakatini rivojlantirish bo'yicha vasiylik kengashini tashkil qilish taklif etildi. Yoshlar ishlari agentligida volontyorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil qilinadi. Ushbu jamg'armaga har yili byudjetdan 20 milliard so'mdan mablag' beriladi. Bunga qo'shimcha viloyat hokimlari ham mahalliy byudjetdan 3 milliard so'mdan ajratadi. Mazkur mablag'lar hisobidan yoshlarning volontyorlik loyihalariga 100 million so'mgacha grant beriladi. Ko'ngilli yoshlarga ijtimoiy faollik kartasi ochilib, ekologiya, ijtimoiy himoya, tibbiyot, ta'lim, jamoat xavfsizligi kabi yo'nalishlardagi ishtirokiga qarab ball berib boriladi. Har yili yurtimizda 270 mingga yaqin yangi oila paydo bo'lmoqda. Yosh oilalar uchun eng avvalo nima kerak? Albatta, qulay va shinam uy-joy zarur. Shuni hisobga olib, yosh oilalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida uy-joy ipoteka dasturi doirasida kredit stavkasini 14% dan oshgan qismi byudjetdan qoplab beriladi, dedi prezidentimiz. Muloqotda axborot xurujlari avj olayotgan bugungi kunda yoshlar o'rtasida kitobxonlikni ommalashtirish muhim vazifalardan biri bo'lib qolishi qayd etildi. Bu ishlarni yangi bosqichga olib chiqish uchun tuzilgan kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish jamg'armasi orqali eng iste'dodli yozuvchilarga ijodiy buyurtma beriladi va 1 yil davomida oyiga 20 million so'mdan haq to'lanadi. Eng sara xorijiy adabiyotlarni o'zbek tiliga, milliy adabiyotlarni xorijiy tillarga tarjima qilish va chop etish xarajatining yarmi qoplanadi. Mutasaddilarga yangi o'quv yiligacha eng yaxshi 100 asardan iborat kitoblar to'plamini tayyorlab, barcha maktab va texnikumlarga yetkazish topshirildi. Yig'ilishda qayd etilganidek, maktablardagi eng faol kitobxon o'quvchilarga 10 million so'mdan mukofot beriladi. Kutubxona, book cafe va kitob do'konlari ochib, kitob savdosini oyiga 10 ming donadan oshirgan tadbirkorlarga 3 yilga 1 milliard so'mgacha 7% sudda berish yo'lga qo'yiladi. Muloqotda shuningdek, jazoni ijro etish muassasalarida jazo muddatini o'tab bo'lgan yoshlarning ijtimoiy hayotga tez moslashishini ta'minlash muhim ekani ta'kidlandi. Buning uchun ikkinchi imkon loyihasi boshlanadi. Bunday yoshlar 8-12 oylik intensiv kurslarda dasturlash, web dizayn, kompyuter muhandisligi, boshqa kasblar va xorijiy tillarga o'qitilib, daromadli ishga ega bo'ladi. Mazkur tizim 1-iyundan Navoiy, Qashqadaryo va Toshkent viloyatida, kelasi yildan esa barcha hududlarda joriy etiladi. Davlatimiz rahbari so'zini yakunlagach, yoshlar bilan muloqot boshlandi. Tadbirda so'z olganlar bugungi kunda mamlakatimizda yosh avlod uchun yaratilgan sharoitlar, berilayotgan imkoniyatlar va qulayliklar, imtiyozlar uchun alohida minnatdorlik bildirib, erishilgan natijalar, qo'lga kiritilgan yutuqlar oqilona siyosat va islohotlarning samarasi ekanini qayd etdilar. Bugun esa ushbu muloqotda ilgari surilgan tashabbuslar, hayotiy takliflar va yangi g'oyalar ushbu muloqotni nafaqat yoshlar, balki butun O'zbekiston xalqining hayotidagi unutilmas bayram tadbiriga aylantirib yuborgani alohida ta'kidlandi. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Mana shu 60 ming bugungi barcha tuman shahar hududlarda markaziy studiyada turgan barcha mana shu ishtirokchilar yoshlar nomidan hozir hisoblab o'zim hisobda sal adashdim shekilli, bir 70 tacha yangi tashabbus ilgari suribsiz. 70 ga yaqin hurmatli prezident. Va bu tashabbuslarni men shaxsan guvohman, 2 oydan beri mijja qoqmasdan izlanib, shaxsan o'zingiz ko'rib berdingiz. Har bir yo'nalishda mana hozir sanab ko'rdim, tadbirkorlik, volontyorlik, ta'lim, yer, kitob, uy-joy, til o'rganish, hunar, sport, madaniyat, og'ir toifadagi eng og'ir sharoitdagi yoshlargacha, ort safdagi, jinoyat qilib xato qilib qo'ygan yoshgacha biror birini 9 milliondan ortiq 30 yoshdagi yoshlargacha o'zingiz shaxsan kecha kirib, ko'rib tahlil qilganingiz. Hozir butun mana shu zalda o'tirgan yoshlar bilan biz ko'p muloqot qildik. Biz bitta narsani hurmatli prezident juda qattiq qadrlaymiz. Dunyoda investorlar ko'p, pul beradi, lekin yillab cho'zadi-da. Borasiz, nima taqdimot qilasiz, undan o'tkazish uchun nimalarni to'g'rilaysiz-da, lekin hurmatli prezident, sizni shunchalik yoshlarni yaxshi ko'rishingiz, g'amxo'rligingiz mana bitta taqdimotdan keyin 5 million dollar, 10 million dollar, men 100 million dollar, 200 million dollar beraman deganingiz, hozir bunday hisoblasam 5 trillionga yaqinlashib qoldi bugungi imkoniyatlaringiz yoshlarga berilgan paketlar. O'zingizning bitta gapingiz bor, islohotlar davri oson davr emas. Chunki hamma sohaga sarmoya kiritish kerak. Men sizni kunlik o'sha qarorlaringiz qanchalik qiyinligini, qaysi sohani birinchi rivojlantirsak, O'zbekiston
siz xohlagan orzungizdagi farovon mamlakatga aylanishini har doim o'ylaysiz. Lekin bir narsani har doim ta'kidlaysizki, hozir mana 5 trillionni bir sohaga yo'naltirsak, noldan bitta katta tizim paydo bo'ladi. Bitta sanoatni yo'lga qo'yish mumkin. Xohlagan yo'nalishda. Lekin meni orzu niyatim eng chekka qishloqdagi yosh ham prezident e'tiboridan, xalq e'tiborini his qilsin. Hurmatli prezident, bu yerdagi yoshlar ham hammasi takliflari, fikrlari tayyorgarlik ko'rganmiz, fikrlarimiz bor, hamma yoshlar bitta narsaga biz ishonamiz. Siz yaratgan imkoniyatlar Yangi O'zbekiston strategiyasiga bog'liq bo'lgan hamma rejalaringizni, orzu niyatlaringizni, maqsadlaringizni amalga oshirish uchun kamarbasta bo'lamiz. Bugungi yig'ilishda eng ko'p siz e'tibor berganingiz startaplar, tadbirkorlik, venture sohasi va umuman bu yangi sohani rivojlantirish, banklarimiz bilan hamkorlik qilish. Bu g'oya shunday bizga yo'nalish beryaptiki, O'zbekiston yoshlari endi o'zini muammosidan chiqib, boshqa insonlarning muammosi va ularning hayotini yengillashtirish uchun sizga kamarbasta bo'lishimiz kerak. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Hozirgina tadbirkorlar chempionatini tashkil qilish va eng yaxshi 100 ta tadbirkorlik loyihasi va startapga investitsiya qilish haqida aytdingiz. To'g'risi bu gapni siz aytayotgan paytingizda hayajonlanib ketdim. Sababi 2016-yilda tadbirkorlikka endi kirib kelgan paytimda O'zbekistonda hali investitsiya tushunchasi u yoqda tursin, startap nimaligini bilmaganmiz. Va jamg'armalardan investitsiya olish u yoqda tursa, banklardan kredit olishda bir qancha muammolarga duch kelganmiz va arzimagan pulni olish uchun oila balki yillab kutishimiz kerak bo'lgan. Shu payt esimda aynan startap loyihamni rivojlantirish uchun tanlovlarda qatnashganimda eng katta olgan sovg'am bu televizor bo'lgan ekan. Hozir siz bizga yaratib berayotgan imkoniyatlar, ayniqsa Stanford kabi xalqaro biznes maktablari bilan birgalikda yangi avlod tadbirkorlarini yetishtirib chiqarish bizga keng imkoniyatlar bilan bir qatorda juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Hurmatli prezident, juda ham ko'pchilik yoshlar siyosatni tushunmaydi deb o'ylash mumkin. Biz juda ham yaxshi tushunamiz va siz aynan biz yoshlar dunyo bozoriga hech qanaqa muammosiz kirishimiz uchun xorijda olib borayotgan muzokaralaringiz, ayniqsa Amerikada tinchlik kengashida qilgan nutqingiz va Donald Trampni o'zi sizni do'stim deb atagani buni bitta ifodasi deb o'ylayman, hurmatli prezident. Abdulaziz, bu nimadan dalolat? Bu degani yo'limiz to'g'ri. Mana shu ochiq siyosatimizni boshlaganimizda bizga hech kim ishonmagan edi. Mana 9 yil o'tdi. O'zbekistonda obro'yi Yevropada, Osiyoda, Amerikada bu o'z-o'zidan bo'lgan yo'q. Sizlar bilan birgalikda buyuk xalqimiz bilan birga peshona terimiz bilan qilgan mehnatimizning natijasi. Bu millatimizga bo'lgan ehtirom, millatimizning obro'yi va biz nimaga qodir ekanligimizni yaqqol namunasi desak to'g'ri bo'ladi. Abdulaziz, sani misolingda aytmoqchimanki, bizda juda katta imkoniyatlar bor. Eng katta imkoniyat sizlarning bilimlaring, sizlarning aqllaring, sizlarning intilishlaring, sizlarning sadoqatlaring va fidoyiliklaring. Menga shu kuch-qudrat beradi. Hurmatli prezident, qilgan mehnatlaringizning natijasi sifatida, misol uchun Amerikada yaqinda o'zining startapini qurib, shu yerda 12 million dollar investitsiya jalb qilgan DataTrack startap asoschilari ham o'zimiz andijonlik yigitlar va Amerikada o'zini faoliyatini boshlagan Sanjar Atamuradov ham o'zini Humanola startapiga 2,5 million dollarga yaqin investitsiya jalb qildi. Hurmatli prezident, bu loyihalarga investitsiya qilgan investorlar 10 yil oldin xaritadan O'zbekiston topib berisha olmagan. Lekin hozir aynan ular O'zbekiston yosh talantlariga investitsiya qilishni boshladi, hurmatli prezident. Va hozirgi qilgan ma'ruzangizdan o'zimga hozir ikkita muhim bo'lgan maqsadni vazifa qilib oldim, hurmatli prezident. Birinchisi, aynan shunga o'xshagan siz yuqorida ta'kidlab o'tgan 63 ta xalqaro bozorga o'zining mahsulotini sotayotgan startaperlarni 2030-yilgacha 500 nafardan orttirish. Ikkinchisi, biz yoshlar siz berayotgan imkoniyatni agar uxlab o'tkazaveradigan bo'lsak, jamiyat bizni kechirmaydi, hurmatli prezident. Bizda ikkita yo'l bor. Yo hozir bugungi yig'ilishda siz bergan 200 million dollarni biz 5 milliard dollar qilib qaytaramiz. Yoki menda imkoniyat bo'lgan edi, lekin bu imkoniyatdan men foydalana olmadim deb biz afsusdan omadda o'tamiz. Va men o'ylaymanki, butun O'zbekiston yoshlari aynan birinchi yo'lni tanlaymiz. Hurmatli prezident, bizga berilgan imkoniyatlar, shuncha ajratilgan mablag'lar, shuncha ajratilgan resurslar uchun sizga minnatdorchilik bildiraman. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Avvalambor
mana bugungi uchrashuv uchun, sizni yoshlarga yaratib berayotgan imkoniyatlaringiz uchun chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman yana bir bor. Siz yoshlar bilan o'tkazadigan har bir uchrashuv, har bir yig'ilish bu oddiy muloqot emas, balki minglab, millionlab tengdoshlarimiz, yoshlarimizni dardu tashvishlari, muammolarini hal qilishga, ularni orzu umidlarini ro'yobga chiqarishga va tengdoshlarimizni taqdirini o'zgartirishga xizmat qiladigan haqiqiy juda muhim platformaga aylandi. Buni biz hududlarga borganda, yoshlar bilan muloqot qilganda shaxsan guvoh bo'lyapmiz. Hurmatli prezident, hozir ham mana juda ko'p imkoniyatlarni e'lon qildingiz. Yosh tadbirkorlarga, startapchi yoshlarga, yosh oilalarga, kitobsevar yoshlar, ijod ahliga, bularni sanog'iga yeta olmaymiz. Mana shu imkoniyatlardan unumli foydalanib kelayotgan yoshlarimiz bugun studiyada ishtirok etmoqdalar. Sizni bizga yo'llagan nutqingizni yoshlarga murojaatingiz deb qabul qilamiz va bu murojaat bizni yangi marralarga, yangi natijalarga ruhlantiradi. Ishonchim komilki, bu his-tuyg'u uchrashuvda ishtirok etayotgan 60 ming nafar barcha yigit-qizlarning qalbida jo'sh uryapti. Ruxsat bersangiz, ushbu uchrashuvda Qashqadaryo viloyatidan tashrif buyurib ishtirok etayotgan, sizni yosh tadbirkorlarga yaratib bergan imkoniyatlaringizdan samarali foydalanib, o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yib, yoshlarga ziyo tarqatib kelayotgan Qarshi shahridagi Bolalar akademiyasi xususiy maktabi asoschisi Asal Ziyodovaga so'z navbatini bersak. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Yoshligimdan ingliz tilini o'rgatishga hamda o'rganishga juda qiziqaman va aynan shuning uchun ham 5 yil oldin Qarshi davlat universiteti ingliz filologiyasi fakultetiga o'qishga kirdim. O'qishga kirgan yilimdayoq o'quv markazidan bitta xonani ijaraga olib, 5 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan o'quvchilarga ingliz tilidan dars berishni boshladim. Biz turmush o'rtog'im bilan 2 pedagogni katta orzuyimiz bor edi, o'zimizni oilaviy tadbirkorligimizni boshlash hamda xususiy maktab ochish, lekin tadbirkorlik boshqa soha, pedagoglik boshqa soha, qanday eplay olar ekanmiz, biz uddasidan chiqa olarmikanmiz degan ikkilanishlar, qo'rquvlar bizda juda kuchli edi. O'sha paytda mahallamiz yoshlar yetakchisi tavsiyasi bilan biz sizning 14-fevraldagi 62-sonli qaroringiz bilan tanishdik va yetakchimiz bilan birgalikda Yoshlar banki bo'lgan Aloqa bankka o'z biznes loyihamizni topshirdik. Va bu loyihamizni bir hafta muddat ichida ko'rib chiqishgandan so'ng bizga kerakli maslahatlarni bergan holda 2,5 milliard so'm miqdorida kredit ajratishga rozi bo'lishdi. To'g'risini aytaman, hurmatli prezident, men o'zim oddiy oiladan chiqqan yolg'iz onaning farzandiman. Bu biz yosh oila uchun kreditning 2 yillik imtiyozi juda katta kuch va imkoniyat bo'ldi. Bugun men sizni bizga otalarcha bergan imkoniyatlaringiz va ishonchingiz sabab turmush o'rtog'im bilan birgalikda Bolalar akademiyasi xususiy maktabini tashkil qildik va bu maktabda hozirgi kunda 400 nafarga yaqin o'quvchilar tahsil olib kelmoqda va 60 nafarga yaqin ishchi kadrlar ishli bo'lishdi. Eng quvonarlisi shuki, hurmatli prezident, ularning 90%ni o'zim kabi yosh va iqtidorli kadrlar tashkil etmoqda. Bugun mana shu yerda turib, men butun Qashqadaryo viloyati yoshlar nomidan sizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Chunki biz pedagog bo'lishimizga qaramasdan o'z tadbirkorligimizni boshlay oldik va hozir yuqorida aytdingizki, tadbirkorlikni rivojlantirish uchun endi tadbirkorlikka o'qitamiz dedingiz, biznes inkubatorlari bo'ladi dedingiz. Bu biz yoshlar uchun yana 2 karra imkoniyat bo'ldi va men o'zimni viloyatimga borgandan so'ng albatta yoshlarimizga bu yangiliklarni yetkazibgina qolmasdan Bolalar akademiyasi filiallarini butun Qashqadaryo tumanlari va shaharlari aro ochishga so'z beraman. Mana shunday imkoniyatlar yaratib berganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Daliya Rahimov, Abu Ali Bismi nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab bitiruvchisiman. Buxoro viloyatidanman. O'tgan yil bo'lib o'tgan 57-xalqaro kimyo olimpiadasida ishtirok etib, oltin medal sohibiga aylandim. Mana shunday erishgan yutuqlarim evaziga 2025-yil dekabr oyida bo'lib o'tgan taqdirlash marosimida 1 milliard 40 million so'm pul mukofoti bilan taqdirlandim. To'g'risi bu juda ham hayajonli tarzda bo'lib o'tdi va bu pul mukofoti men uchun oddiy rag'bat emas, balki yanada kattaroq marralarni ko'zlash uchun menga motivatsiya bo'ldi. Shu o'rinda mana shunday bizga imkoniyatlar, mana shunday ishonch berganingiz uchun butun O'zbekiston yoshlari nomidan sizga chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Bugun bu yerda turishim tasodif emas, balki yoshligidan ilm-fanga bo'lgan qiziqish va davlatimizda yaratib berayotgan imkoniyatlar natijasidir.
Siz aytgandek, dunyo tobora O'zbekiston yoshlarining salohiyatini sezib bormoqda. Mana yana bir katta yangiliklardan biri 58-xalqaro nufuzli kimyo olimpiadasi ilk marotaba O'zbekistonda 2026-yili tashkillashtirish rejalashtirilgan va hozirda tayyorgarlik jarayonlari jadal tarzda olib borilmoqda. Va mana shunday imkoniyatlar, mana shunday yoshlarga bo'lgan e'tibordan so'ng butun O'zbekiston yoshlari va ayniqsa ularning ota-onalarining ta'lim olishga va fan olimpiadalarga bo'lgan munosabati keskin darajada o'zgarmoqda. Bugungi kunda men butun dunyoning yetakchi universitetlariga kimyo va injineriya sohasi bo'yicha hujjatlarimni topshirmoqdaman va mening maqsadim butun dunyoning eng ilg'or bilim va texnologiyalarini o'rganib kelib, albatta O'zbekistonga qaytib kelish. Xuddi bizning siz aytgandek bobo kalonlarimiz Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali bin Sinolar o'zlarini tajribalarini, qanday qilib o'zlarining qonuniyatlarini fanga kiritgan bo'lsalar, men ham ularning xuddi izdoshlaridek ilm-fan rivojlanishiga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Mening maqsadim O'zbekistonga birinchilardan bo'lib Nobel mukofotini olib kelish. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Ismim O'g'iljaron, Yosh kitobxon respublika tanlovi g'olibasi va hozirda O'zbekiston Davlat jahon tillari universiteti 3-bosqich talabasiman. Avvalambor aytib o'tmoqchimanki, men shu tanlov g'olibi sifatida siz tarafingizdan taqdim etilgan Bivadi elektromobili bu faqat o'zim uchun emas, butun oilam uchun ham faxr, ham quvonch, ham mas'uliyat beradigan hodisa voqelik bo'ldi. Buning uchun sizga butun oilam nomidan avvalambor kattakon tashakkur aytmoqchiman. Bu mukofotni men o'z dadamga sovg'a qilganman, chunki ota-onam oddiy inson, ular davlat ishida ishlashmaydi, oliy ma'lumotli emas, lekin hozirda mana shu yurtimizdagi shart-sharoitlardan, imkoniyatlardan foydalanib 5 ta farzandni katta qilyaptilar va hozirda 3 ta qizingiz oliy ta'limning magistratura va bakalavr bosqichlarida davlat granti asosida tahsil olyapmiz. O'zim ham bu yil Navoiy stipendiyasi sohibi bo'ldim. Bularning barchasi sizning albatta yoshlarni, qiz farzandlarni o'qitishga qaratayotgan e'tiboringiz natijasida bo'lyapti va siz, hurmatli prezident, aynan kitobxonlik sohasiga juda ham katta e'tibor qaratyapsizki, minglab, millionlab kitobxon yoshlarimiz yetishib chiqyapti. Bunga bittagina misol, Yosh kitobxon tanlovi 9 yil oldin sizning tashabbusingiz bilan yo'lga qo'yilgan va hozirda eng kamida 40 ta kitob o'qigan yoshlarning soni 5 milliondan oshdi aynan ushbu tanlov doirasida. Bundan tashqari hozirda o'zim mutolaa loyihasida faoliyat yuritaman va mutolaa loyihasidan ilovadan foydalanuvchilarning soni ham hozirda 4 millionga yaqinlashib qoldi va 14 milliondan ortiq kitoblarimiz o'zbek tilida jamiyatimiz tarafdan o'qilib kelinyapti va biz ham mana shu sizning loyihalaringizga, tashabbusingizga o'z hissamizni qo'shish maqsadida mutolaa loyihasi doirasida 10 mingdan ortiq ko'zi ojizlarga kitoblarni eshitish orqali bahramand bo'lish imkonini ulashdik va bularning barchasi uchun sizga kattakon minnatdorchilik bildirmoqchiman va yaqinda 14-yanvar kuni qabul qilgan qaroringiz va hozirda aytilib o'tilgan maktab o'quvchilariga 10 milliongacha pul mukofoti berish, faqatgina kitob o'qigani uchun shunday rag'batlar berish, bular shu paytgacha ko'rilmagan imkoniyatlar va bular uchun butun bir kitobxon jamoasi nomidan va adabiyot ahllari, yosh ijodkorlar tarafidan sizga kattakon minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bular biz uchun faqatgina quvonch emas, biz uchun katta mas'uliyat ham va endi kitobxon yoshlar yana 100 karra oshadi va ijodkorlar endi yana ham motivatsiya bilan ijod qilib, o'zbek adabiyotini, bolalar adabiyotini yana ham boyitib, biz jahon minbariga olib chiqishiga ishonch bildiramiz. Barchasi uchun sizga kattakon rahmat. Mana meni shu yerda turishim ham albatta sizning kitobxonlikka qaratayotgan e'tiboringizning natijasi, chunki hech qanaqa jahon chempionatida g'olib bo'lmaganman. Faqat kitob o'qish orqasidan mana shu minbarda turganimning o'zi albatta aytgan gaplaringiz menga g'urur bag'ishlaydi. Kuchli bo'lgansiz. Mana shu mukofotlar mumkin ekanligi, adolat borligidan bu yerda o'tirganingiz bizda ochiqlik siyosatimiz, emin erkinlik siyosatimizdan dalolat beradi. Mana 5 million aytyapsiz. Bitta yo'nalish bo'yicha shuncha odam o'qidi. Bugungi aytgan gaplarim bo'yicha hali qancha bo'ladi va tasavvur qiling, 5 yildan keyin, 10 yildan keyin sizning safingiz qancha ko'payadi va shunday jo'shqinlik bilan, shunday g'urur, iftixor bilan, kelajakka katta ishonch bilan, katta qadamlar bilan yo'lingizni tanlab olishingizni ko'rib, men juda faxrlandim. Ota-onangizga katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Farg'ona viloyati Quva tumani Xonobod mahallasidan Zobir Fadila Firuzxonman. Ayni paytda Farg'ona shahridagi Prezident maktabining 11-sinf o'quvchisiman. Bugun sizga inson qadri uchun shiori ostida amalga oshirilayotgan islohotlar, biz yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar uchun tashakkur etmoqchiman. Aynan shu imkoniyatlardan foydalanib, o'zim xalqaro IELTS imtihonidan 8 ball, SAT imtihonidan 1540 ballni qo'lga kiritdim. Va bugun siz bilan eng quvonchli yangilikni ulashmoqchiman. Yaqindagina
dunyoning eng nufuzli universitetlaridan biri bo'lgan va siz nutqingiz davomida bir necha bor ta'kidlab o'tgan Garvard universitetiga qariyb $400,000, ya'ni 100% grant bilan qabul qilindim. Hurmatli prezident, ushbu muvaffaqiyatlarim zamirida biz yoshlarga bildirgan ishonchingiz, yaratib berayotgan shart-sharoitlaringiz yotadi. Aytib o'tgandek, o'zimiz Quva tumanidamiz va oilamiz bilan yillar davomida gulchilik bilan shug'ullanib kelamiz. Va yoshligimdan shu gullar orasida o'sganman. Na prezident maktabi, na Garvardni hattoki borligini bilmasdim. Lekin bobom har doim bizga ilm eng katta meros deb uqtirib kelgan va bilim bilan inson o'z taqdirini o'zgartira olishiga ishontirgan. Aynan shu ishonch va siz bizga bergan imkoniyatlar meni avvalambor prezident maktabiga va bugun Garvard ostonasiga olib keldi. Hurmatli prezident, men Okean ortiga nafaqat bilim olish, balki o'zbek farzandi degan nomni ulug'lash uchun ketyapman. U yerdagi biologiya, genetika, sog'liqni saqlash sohasidagi eng yuksak bilimlarni egallab, vatanimizdagi ilm fanni, sog'liqni saqlashni rivojlantirish uchun bor kuch-g'ayratimni safarbar qilishga va'da beraman. Va yana bir niyatim bor, xuddi Dalir aytgandek, Nobel mukofotini olishni o'zimga maqsad qilganman. Nobel mukofotini olgan kunim aynan Nobel nutqimni o'zbek tilida so'zlamoqchiman. Yana bir bor sizga biz kabi yoshlarni orzulariga qanot berganingiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Doim sizning ishonchingizni oqlashga, keyingi Farg'ona bo'lishga va'da beraman. G'urur, iftixorim, qanotim bo'lgan mana shunday qizlarim bilan ko'rishib turganimdan men g'ururlanaman. Men sizni eshitib juda xursand bo'ldim. Men sizga ishonaman. Mana natijasi prezident maktabidagi sharoitlar, imkoniyatlar, muhiti boshqa yerda. Birinchi qaldirg'ochlarim sizlar. Garvard universitetiga 100% grantga kirish bu degani o'zbek millati nimaga qodir, o'zbek qizi nimaga qodir ekanligidan dalolat. Oligohlarda qamrov 9% edi, hozir 42% dan oshgani. Bilimli xalq, madaniyatli xalq ertaga o'z yo'lini baribir topadi. Nimaga desangiz, bizni tanamizda buyuk bobolarimizni qoni bor. Ana shunga munosib ish qilyapmiz. Bu yo'limiz to'g'riligidan dalolat. Amerikaga borganimda albatta men siz bilan ko'rishaman. Sog' bo'ling. Rahmat katta. Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Men Farg'ona viloyati Quva tumanida istiqomat qilaman. Sizga chin yurakdan minnatdorchilik bildiraman. Sababi mening nabiram Sobir va Dilafruzxon o'zining bilimi bilan dunyoning eng nufuzli universitetlaridan biri bo'lgan Garvard universitetini 100% grantini yutib, u joyning talabasiga erishdi. Bu narsalar hammasi o'z-o'zidan bo'lib qolgani yo'q. Oxirgi 9 yilda yoshlarga ta'lim berish siyosati davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Sizning rahbarligingizda O'zbekistonga dunyoning eng rivojlangan davlatlarining ta'lim sohasidagi yutuqlarini olib keldingiz. Respublikamizning barcha viloyat markazlarida tashkil etilgan prezident maktablari bunga misol bo'la oladi. Prezident maktablarining tashkil etilishi ko'plab o'zbekistonlik yoshlarni dunyoning eng nufuzli universitetlariga kirish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Mana shu ishlarni qilganingiz uchun sizga yana bir marta minnatdorchilik bildiraman. Sizga mustahkam sog'lik tilayman. Sobir ota, sizni mana shunday yurakdan aytgan gaplaringiz menga kuch-qudrat bag'ishlaydi. Nevarani tarbiya qilib, cho'qqilarga chiqarish bundan katta baxt, bundan katta boylikni o'zi yo'q. O'zligimizni anglashimiz nuqtai nazardan biz hali ko'p ishlarga qodirligimizdan dalolat bugungi misollaringiz va sizga ham sihat, salomatlik, iloyim mana shu Dilfuzaxonni baxti, kamolini ko'rish siz bilan birga menga ham nasib qilsin. Sog' omon bo'ling. Rahmat. Minnatdorchilik bildiraman. Assalomu alaykum, hurmatli oliy bosh qo'mondon. Men O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Jamoat xavfsizligi universitetining 2-bosqich kursanti Xo'jamberdiyeva Labarxon xavfsizlikni huquqiy ta'minlash yo'nalishi bo'yicha tahsil olyapman. So'nggi yillarda sizning yoshlar, xotin-qizlar va harbiylarga doir olib borayotgan siyosatingiz sabab biz yanada keng imkoniyatlarga ega bo'lib bormoqdamiz. Jumladan, Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan Jamoat xavfsizligi universitetida ayni paytda 60 dan ortiq kursant qizlarimiz Milliy gvardiya saflarida yigitlar bilan yelkama-yelka vatanimiz ravnaqi, osoyishtaligi va tinchligini ta'minlash uchun xizmat qilib kelmoqda va bundan biz faxrlanamiz.
Ayniqsa sizning tashabbusingiz bilan yo'lga qo'yilgan dual ta'lim tizimi bizning olayotgan nazariy bilimlarimizni amaliyotda qo'llash imkoniyatini bermoqda va buning uchun o'zim va safdoshlarim nomidan sizga chuqur minnatdorchiligimizni bildiraman. Muhtaram Prezidentim, sizning yoshlarga aytgan niyatlaring bormi? Intilishdan to'xtamang. To'g'ri, qiyin bo'ladi, to'siqlar bo'ladi, lekin intilgan inson har doim niyatiga yetadi degan gaplaringiz biz yoshlar uchun oltin shiorga aylanmoqda. Men ham vatanim ravnog'i uchun oz bo'lsa-da o'z hissamni qo'shish uchun intilishdan to'xtamadim va ayni paytda barcha sharoitlardan unumli foydalangan holda ayni paytda 5 ta musiqa asbobida ijro eta olaman. Undan tashqari sportning ITKF karatoda yo'nalishi bo'yicha sport ustasi, qora belbog' sohibasi, C darajadagi xalqaro hakam va jahon chempioni bo'lib yurtimiz bayrog'ini Hindiston, Misr, Braziliya, Saudiya Arabiston, Amerika kabi davlatlarda yurtimiz bayrog'ini yanada yuksaklarga ko'tarish baxtiga sazovor bo'ldim va buning uchun sizga o'z tashakkurimni aytib o'taman. Yaqindagina bo'lib o'tgan jinoyatchilikka qarshi kurash borasidagi yig'ilishingizda oldimizda turgan dolzarb vazifalarni belgilab berdingiz va bu borada biz bo'lajak ofitserlar vatanimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishda sidqi dildan xizmat qilamiz. Yoshlar o'z sohamizning yutuq mutaxassisi bo'lib, yangi O'zbekistonning mustahkam poydevorini quramiz va biz harbiylar so'nggi nafasimizgacha uni xavfsizligini ta'minlaymiz. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Mana shunday qizlarimiz borligidan juda faxrlandim. Jahon chempioniman deb aytyapsiz, qora belbog' sohibi, sport ustasi bo'lishingiz. Bilasizmi, buni aytish oson, lekin amalga oshirish juda qiyin. O'zingizni qiynab, jangovar sharoitda hozirgi meni topshiriqlarimni bajarishga tayyorligingizni ko'rib, juda minnatdorman. Ota-onangizga mendan rahmat deb aytib qo'ying. Hamma yoshlarga siz namunasiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. 15 yillik tajribaga ega zargar hunarmandman. Sizni hozir e'lon qilgan yosh bitiruvchilarni ishga qabul qilgan tadbirkorlarga tijoriy imtiyozlarni berganingiz bu yoshlarimizga bo'lgan ishonch va tadbirkorlarimizga berilayotgan kuchli rag'bat deb o'ylayman. Shu davr mobaynida 500 dan ziyod shogird tarbiyaladik. Ular nafaqat O'zbekistonda, balki Osiyo davlatlarida faoliyat yuritishmoqda. Endilikda bizning dastur orqali 5 yil shogird bo'lish shart emas, intensiv 8 kundan 2 oygacha va professional 8 oygacha ta'lim berilib, zargarlik hunarini 3D yo'nalishi, qo'l mehnati, filigran turdagi ishlari va sun'iy intellekt orqali yasaladigan dizaynlarda o'qitib o'rgatiladi. Hozirda 700 dan oshiq zargarlik korxonalari bor va 1000 dan ziyod zargar mutaxassisga ehtiyoj sezilyapti. Maqsad yiliga 500 nafar raqobatbardosh, jahon bozoriga chiqa oladigan, o'zini brendiga ega zargar tadbirkorlarni tayyorlash. Meni asosiy taklifim texnikumda zargarlik yo'nalishida zamonaviy bilim va zamonaviy texnikalardan foydalanish va nazariy amaliy bilimni birlashtirgan amaliy laboratoriyalarni tashkil etish. Bu yerda o'sha o'quvchilar, bitiruvchilar ham hunar o'rganadi, ham o'qib, ham ishlab o'zini yasagan mahsulotini sotuvini bozordan o'tkazadi. Bu maskanni, bu loyihani biza zargar startaperlar makoni sifatida ko'rsak ham bo'ladi. Shu masala bo'yicha maqsad yo'limiz aniq. Biz maqsad yo'limizga piyoda yo'lga chiqqan bo'lsak, siz bu berayotgan sharoit bilan hozir bolalarim piyoda yurma, samolyotda endi maqsadga yetib borasizlar. Do'stsiz, biz bundan juda xursandmiz. Shuningdek, yurtimizda o'tkazilishi rejalashtirilgan xalqaro shaxmat olimpiadasidan ilhomlanib, sizga shaxmat shohdonasini yasadik. Uni butun yoshlarimiz nomidan sizga taqdim etmoqchimiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Iroda Mamadaliyevaman va hozirgi kunda Webster universitetida magistratura bosqichida o'qiyman va hozirgi kunda Saudiya Arabistonining yangi tashkil etilgan 30 million dollardan ortiqroq investitsiya, boshlang'ich investitsiya kiritilgan Riyad Air aviakompaniyasiga ishga qabul qilingan birinchi o'zbek qizi bo'ldim. Bu juda ham katta startup va Saudiya Arabistoni Vision 2030, ya'ni 2030-yilga yangi strategiyalar e'lon qilgan va Saudiya Arabistonini juda ham katta yirik turistik zonaga aylantirishni niyat qilgan va aynan mana shu aviakompaniyaga
ishga qabul qilindim. O'qishim va ishimdan tashqari yoshlarga yo'nalish berish maqsadida onlayn Aeropass Academy nomli aviatsion akademiyani tashkil etganman va mana shu akademiyada aviatsiyaga qiziqqan yosh yigit va qizlarni mana shu yo'nalishga o'rgatib, o'qitib kelaman va hozirgi kunda akademiyamizda nafaqat O'zbekiston, balkim qo'shni davlatlardan ham yoshlar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston kabi davlatlardan yoshlar o'qib kelishmoqda va hozirgi kunda 200 dan ortiq yoshlar aviakompaniyalarga ishga kirishdi. Nafaqat O'zbekiston, balkim chet elning Emirates, Etihad, Qatar Airways, Air Arabia, AirAsia kabi mashhur aviakompaniyalarga ishga kirib, o'rtacha $2000 oylik maosh olishyapti. Va mana shu o'quvchilarim ishga kirgandan keyin o'zlarining sharoitlarini yaxshilashdi, musofirdagi ota-onalarni O'zbekistonga qaytarib olib kelishdi, uyi yo'qlar uy sotib olishdi va yuqori daromadli oylik olgandan keyin anchagina hayotlari yaxshilandi. Va misol qilib keltira olaman, 10 kun oldin 10 nafar o'quvchim Malayziyaning AirAsia aviakompaniyasiga O'zbekiston migratsiya agentligi orqali ketishdi va aynan o'sha o'quvchilarni biz tayyorlagan edik va hozirgi kunda aviakompaniya barcha xarajatlarni, aviachipta, turar joy hammasini qoplashadi va oyligi boshlanishiga $1,500 dan boshlanadi. Va mana shu ishga kirgan o'quvchilarning aksariyati endigina maktabni bitirgan yoshlar. Bu ishning yaxshi tarafi ham shundaki, hech qanday oliy ma'lumot diplom talab etilmaydi, faqatgina tillarni bilsa va salohiyati yetarli bo'lsa bo'ldi. Bizda O'zbekistonda tillarni biladigan, salohiyatli, sog'lom, aqlli yoshlar juda ham ko'p. Aviatsiyaga kirishni istaydiganlar ham ko'p, lekin bizda yetarli ma'lumot yo'nalish beradigan ma'lumotlar bazasi yetishmaydi. Shu sababli ko'p yoshlarimiz bu soha haqida unchalik tushunchaga ham ega emas va hozirgi kunda onlayn akademiya orqali chegaralangan miqdorda o'quvchilarga yo'nalish berib kelmoqdamiz. Agarda mana shu bugun aytib o'tdingiz, yoshlarni, maktabni bitirganlarni, texnikumni bitiruvchilarni, til bilganlarni ish bilan ta'minlash haqida aynan mana shu taklifingizga mos keladigan bir qo'shimcha taklif bildirmoqchi edim. Marhamat. Agarda mana shu mavjud onlayn akademiyani offlayn shaklda ochsak, ko'proq yoshlarni biz jalb qilishimiz mumkin. Nima kerak bu uchun? Bu uchun agarda iloji bo'lsa, shu aviatsion ruhda tayyorlangan bino bo'lsa, aviatsiyoni ingliz tili, rus tili, psixologiya, tibbiy ko'rik hammasiga tayyorlasak va yoshlar nafaqat O'zbekiston, butun dunyo aviakompaniyalariga kirishga tayyor yoshlar bo'lishadi. Hozirgi kunda masalan oddiy Emiratesni misol qilsak, 25 mingdan ortiq ishchilari bor. Lekin o'zbeklar juda ham kam. Agarda biz mana shu salohiyatli yoshlarimizni to'g'ri yo'naltirsak, bizning O'zbekistonimizdan ham bunaqa yoshlar juda ham ko'p chiqishi mumkin va ishsizlik soni kamayishiga ham anchagina sabab bo'lardi. Avvalambor Irodaxon akademiya ochganingizni ko'rib, har bir sohada o'zi sizlardan izlashimiz kerak ekan namuna. Alisher, bino topasan Irodaxon bilan birgalikda taklif kirgizinglar. Bu juda to'g'ri. Imkoniyat juda katta, lekin ular ma'lumoti yo'q. Ko'p reyslarda chetdan kelib ishlayapti bizda. Xuddi shunaqa. Bunda to'g'ri-ku, shuning uchun buni ham bir joyga qo'yaylik. Bir haftada biz sizga taklif kiritamiz. Imkoniyat bor, lekin bu salohiyatni biz foydalanmayapmiz-da. Bu juda to'g'ri taklif, qo'llab-quvvatlashga tayyorman. Agar buni tizimli qilsak, qizlarimiz o'zbek urf-odatini, o'zbek madaniyatini yetkazsa, men o'ylayman bu juda to'g'ri yo'nalish. Sog' bo'ling. Rahmat, hurmatli prezident. Siz yaratib bergan mana shu imkoniyatlar sababli bugun mana o'zbek yoshlarimiz nafaqat yerda, balkim osmonda ham orzular sari parvoz qilishmoqda. Katta rahmat. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Men Yusuf Minboyevman. Toshkentdagi 77-sonli Nurli Maskan maktabning 10-sinf o'quvchisiman. Bizda g'oya bor edi. Biz bu g'oyani Ijtimoiy himoya milliy agentligi qoshidagi Xalqaro Inclusive Hub va UNICEF hamkorligida tashkil etilgan Upshift loyihasida amalga oshirdik. Bizning loyihamiz ko'zda nuqson bo'lgan insonlar geografiya fanini oson o'rganishligi uchun maxsus taktil atlas yaratishga qaratilgan. Bu loyiha hali O'zbekistonda amalga oshirilmagan. Sinov muddatida Xalqaro Inclusive Hub yordamida respublika bo'yicha 17 ta Nurli Maskan maktablariga tarqatilgan. Bu o'quv qo'llanmasi bir vaqtning o'zida ham atlas ham kontur xarita vazifasini bajaradi. O'quvchilar uchun bu ham yengillik, ham yangilik bo'ladi. Bizning loyiha faqatgina ta'lim yo'nalishiga emas, balki geologiya, turizm yo'nalishlariga ham foyda keltiradi. Yusufjon, nima yordam beraylik? Buni hozircha bizda kichkinagina loyihamiz hisoblanadi. Buni kengaytirish kerak. Ijtimoiy himoya agentligiga Mirziyoyev bilan Alloyarovga topshiriq beraman. Siz bilan uchrashadi, hamma sharoit yaratib beradi sizga. Rahmat, hurmatli prezident.
Assalomu alaykum hurmatli prezident. Men Xorazm viloyati bolalar musiqa va san'at maktabining 4-sinf o'quvchisi Raimboyev Otamuratman. Uyimda Komiljon Taniyazov, Otajon Xudoshukurovlarni qo'shiqlarini eshitib katta bo'lib, shu musiqaga nimam baland bo'lganda, ruxsat bersangiz, Komiljon Taniyazov qo'shiqini kuylab bersam. Marhamat, marhamat. Hasta vücudumda mani yürütedi bir yol. Ulgunçayı hendam. Ul gül yüzünün işkide men valayı bülbül. Ul zülfü perişan. Ul gül yüzünün işkide men valayı bülbül. Zülfü perişan. Ul zülfü perişan. Birram qilib so'rmadi havlimni nechikdib ul avrazi gilgin yuzmada berib birga vafo aylamadi-ku ul va'dasi yolg'on yuzmada berib birga vafo aylamadi-ku ul va'dasi yolg'on. Ro'ziqulovga hozir topshiriq. Bugun shu o'ziga teng, 4-sinfga teng, lekin mashina bo'lsin, prezidentdan sovg'a bugun. Jo'rabek, assalomu alaykum hurmatli prezident. Ko'rding qanday yoshlarimiz o'sib kelyapti? Hurmatli prezident, katta rahmat. Mana o'zingizni topshiriqingiz, tashabbusingiz ham ajratgan mablag'ingiz bilan Komiljon Taniyazov nomidagi ashula va raqs ansamblini tashkil qildik. Yangi binosi ham mana ruxsat bersangiz Navro'z bayramiga tayyor bo'ladi va ansamblning ham ochilishini qilamiz. Shunga o'xshagan juda ko'p yoshlarni bu yerga qamrab olamiz, hurmatli prezident. Albatta shuni qilish kerak. Umuman mana Xorazmda mana shu ijod nuqtai nazaridan biz juda ko'p ishlar qilyapmiz. Hozir men qoyil qoldim. 4-sinf shunday bo'lsa, bu albatta mana kelajakda Otajon Xudoshukurov, Komiljon Taniyazovga o'xshagan ustozlarga munosib farzandlar bo'lishiga men ishonaman. Uchrashuvda vazirlik va idoralar, shuningdek, hudud rahbarlari ham so'zga chiqib, qo'yilgan vazifalarni amalga oshirishning aniq mexanizmlari, muddatda yetkazib beriladigan zarur resurslarni taqdim etishdi. Prezidentimizning yoshlar bilan o'tkazgan navbatdagi ochiq, samimiy va shu bilan birga konstruktiv muloqotda mamlakatda yoshlar masalasi davlat siyosati darajasidagi asosiy vazifa ekanini yana bir bor yaqqol namoyon etdi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan tashabbus va yangiliklar nafaqat uchrashuvdagi yoshlar, balki butun mamlakat aholisi uchun unutilmas voqea bo'ldi. Chunki bildirilgan takliflar o'sib kelayotgan avlod uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Ertangi kunga ishonch bag'ishlab, ta'lim, fan hamda ijtimoiy faollikni rivojlantirishga qo'shimcha impuls beradi. Alohida ta'kidlash joiz, katta maqsadlarga faqat kuchlarni birlashtirish orqali erishish mumkin. Bunda davlat idoralari, mahalliy hokimiyat organlari, biznes hamjamiyati va yoshlar o'z tashabbusi, tajribasi va resurslarini birlashtirgan holda yagona jamoa sifatida harakat qilishi lozim. Davlatimiz rahbari ta'biri bilan aytganda, birgalikda barqaror va samarali natijaga erisha olamiz. Ushbu muloqotdan xulosa shuki, O'zbekistonda davlat va yoshlar o'rtasida zamonaviy hamkorlik modeli shakllanmoqda. Ochiqlik, ishonch va mamlakat kelajagi uchun birgalikda mas'uliyatni o'z ichiga olgan muvaffaqiyatli model. Aziz farzandlarim, bugun uchrashuvimiz men o'ylayman foydali bo'ldi. Oilada gaplashadi-ku ota farzand bilan. Mana shundaqa muloqotimiz foyda bo'lyapti. Hokimlar, nomiga bular bilan uchrashmanglar. Mehr bilan ishlanglar. Natija bilan ishlanglar. Provard maqsad bilan ishlanglar va har bittasini so'zini eshitinglar, tinglanglar. Men sizlarni bir kun hamma ishdan ozod qilyapman. Har bir yoshlar meni farzandlarim sizlar. Sizlarni yo'llaring, sizlarni kelajaklaring, sizlarni ertangi kunlaringga men prezident sifatida befarq emasman. Shu farzandlarimni kamolini, baxtini ko'rish, xuddi sizlarni ota-onalaringga o'xshab, bizni meni komandamda har bir a'zosiga ham iloyim nasib qilsin. Mana shu yurtimizni tinchligiga, osoyishtaligiga, yoshlarni barkamolligiga ko'z tegmasin. Sog' omon bo'linglar.